Hammaga assalomu alaykum. Bizada yangi brend, Nautika brendi. Rangiga kelsak, 5 ta rangda kelgan. Orqamda 4 ta va bu 5-inchisi. Kelinglar, qisqacha обзор qilib beraman. Har bitta oyog'ida ikkita rolikidan bor, общий 8 ta roliki bor. Tepasida ruchkasi, телескопический ruchka tortadigan, yonida боковой da ruchkasi bor. ТСА международный соглашение кодовый замок bor, заводской kodi 3.0. Расширения si bor 3 santimetrdan 5 santimetrgacha va замок i двойной, антикража. Hozir ichini ochamiz. Birinchi xonasi bu, ikkinchi xonasi. Narxiga kelsak, eng kichkinasi ручной 230 ming, o'rtanchasi 330 ming va kattasi 430 ming so'm. Kimga shunaqa chemodanlar kerak bo'lsa, Chemodan Light do'konlaridan xarid qilsanglar bo'ladi.